Shu kunlarda Birlashgan Millatlar Tashkilotining Nyu-York shahridagi qarorgohida xotin-qizlar holati bo'yicha komissiyaning 66-chi sessiyasi o'tkazilmoqda. Unda tashkilotga a'zo 180 dan ortiq davlat vakillari an'anaviy va onlayn shaklda qatnashmoqda. Mazkur sessiyada iqlim o'zgarishi, atrof-muhit va talofatlar xavfini kamaytirishga qaratilgan dasturlarni ilgari surishda, xotin-qizlarning imkoniyatlarini kengaytirishga oid masalalari ko'rib chiqilmoqda. Unda O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati raisi ham onlayn ishtirok etdi. Senat raisi O'zbekiston konstruktiv muloqot uchun asosiy hukumatlar aro forum va BMT doirasida gender masalalar bo'yicha asosiy muvofiqlashtiruvchi organ sifatida komissiya faoliyatini to'liq qo'llab-quvvatlashini ta'kidladi. Shuningdek, mamlakatimizda prezidentimiz rahbarligida amalga oshirilayotgan islohotlar, xotin-qizlarning huquq va imkoniyatlarini kengaytirish, gender masalalarida erishilayotgan yutuq va natijalarni alohida qayd etdi. Shu bilan birga 2022-2026 yillarga mo'ljallangan milliy dastur tasdiqlangani va u BMT ayollar strategik rejalarda nazarda tutilgan maqsadlarga to'liq mos kelishi alohida ta'kidlandi. Bundan tashqari ekologiyadagi o'zgarishlarga ham e'tibor qaratildi. Jumladan, ushbu muammolarni hal etishda O'zbekiston tomonidan prezident boshchiligida amalga oshirilayotgan sa'yi harakatlar va yangi tashabbuslar sessiya ishtirokchilariga yetkazildi. Xususan, bu borada qayta tiklanuvchi energiyalardan foydalanish ko'lamini kengaytirish, yashil iqtisodiyotga o'tish, Orolbo'yi mintaqasini iqtisodiy-ijtimoiy rivojlantirish, aniq chora-tadbirlar ishlab chiqish, ularni amaliyotga joriy etishda xotin-qizlar rolini oshirish, ayol tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash borasidagi ishlarga urg'u berildi. Shuningdek, dolzarb mavzu bo'yicha boshqa taklif va mulohazalar bildirildi.